Assalomu alaykum aziz dindoshlar. 7-darsimizga xush kelibsiz. Esingizda bo'lsa, biz 1-darsimizda D harfini ustida quyidagi belgi kelsa da deb o'qilishini, 3-darsimizda esa D harfini ostida quyidagi belgi kelsa di deb o'qilishini, 4-darsimizda D harfini ustida quyidagi belgi kelsa du deb o'qilishini o'rgangandik. Endi sizda bir tabiiy savol tug'ilishi mumkin-da. Quyidagi cho'pcha masalan D harfini ustida kelar ekanda, D dan keyin A deb o'qilar ekan. To'g'rimi? Endi men A harfini o'zini yozmoqchi bo'lsam qanday yozaman degan savol tug'ilishi mumkin. To'g'rimi? Mana bu yerda hozir biz D da keyin quyidagi cho'pchani qo'ysak da deb o'qilyapti. Lekin menga D kerak emasda, bittagina A harfini o'zini yozmoqchi bo'lsam qanday yozaman degan savol tug'ilishi mumkin. Yoki bo'lmasa D harfini ostida quyidagi belgi kelyapti-da, D deb o'qilyapti. Endi sen savol tug'ilishi mumkin. Men faqatgina I harfini o'zini yozmoqchi bo'lsam qanday yozaman? Yoki bo'lmasa shu holatda U harfini bir o'zini yozsam qanday yozaman degan savol sizda tug'ilishi mumkin. Bugungi darsimizda aynan shu mavzuni o'tamiz, ya'niki bittagina A harfini, I harfini hamda U harfini yolg'iz kelgan holatda, ya'ni qaysi harfning ustida emas, bir o'zi A, I, U qanday yoziladi shuni o'rganamiz. Birinchi bo'lib bundan boshlaymiz. Bizga endi matematika katak juda ham kerak bo'ladi. Chunki yozishga matematika katak juda muhim hisoblanadi, bo'lmasa yozuvimiz o'xshamaydi. Qarang, A harfini yozish uchun matematika katak daftar tutasiz. Birinchi navbatda, agar siz ona tili yoki bo'lmasa oq varaqqa yozayotgan bo'lsangiz, bugundan matematika tutishingiz kerak bo'ladi. Hamda matematika daftar tutganingizdan keyin ixtiyoriy 3 ta katayni olasiz mana. Mana shu holatda 3 ta katayni ajratib olasiz. 3 ta katayni ajratib olganingizdan keyin tepa ikkitasini ajratib olasiz mana. Bu yoq va bu yoq mana 2 ta katak ajratib oldim. Shu 2 ta katakka quyidagi deb uzun cho'p qo'yasiz mana. Uzun cho'pni qo'yasizda, hamda quyidagi belgini qo'ysangiz A deb o'qiladi mana shu. Esingizda mana belgi o'zi qaysi harf ustida kelardi, to'g'rimi? A deb o'qilardi. Lekin quyidagi cho'pchani ustida keladigan bo'lsa, bu o'qilmaydi-da. Mana shu bitta cho'pchani o'zi A tug'ishini beradi. Qisqasi, mana shu holat A harfini bildiradi. Demak, yozish uchun 3 ta katak olar ekansiz. 3 ta katakdan ikkitasini belgilab olasiz, hamda tepasiga 2 ta yozasiz. Mana qarang, uzun cho'pni birinchi, ikkinchi katakka yozasiz va quyidagi belgini qo'yasiz. Mana shu belgi A harfini beradi bizdagi. Yoki bo'lmasa qarang. Yana shu 3 ta katak olasiz, tepasiga ikkitasini belgilaysizda, bitta uzun cho'p qo'yasiz, hamda quyidagi belgichani va buni qo'yasiz. Bu ham A ni beradi. Qarang, men bu yoqda qo'yda sifatni yozib qo'ydim. Qo'yda A harfi 2 xil holatda yoziladi. Arab tilida A harfini bir o'zini yozmoqchi bo'lsak, yo bu holatda yoki bo'lmasa bu holatda yoziladi. Lekin men sizga kayfiyatingizni ko'tarish maqsadida aytishim mumkin. Qur'oni Karimda eng ko'p mana shu holatda keladi. Mana shu holatni juda ham yaxshi bilib olishimiz tavsiya etiladi. Lekin biz o'rganayotgan paytimizda kitoblarda bu holatda keladi, lekin Qur'on kitobida A harfi aynan shu holatda yoziladi. Shuning uchun A harfini ikkala holatini ham bilib olishingiz kerak. A harfini o'rganib bo'ldik, endi I harfini o'rganamiz. I harfi. I harfi ham shu, ixtiyoriy 3 ta katak olasiz. 3 ta katakdan dastlabki ikkitasini o'zimda cho'pcha qo'yasizda, tagiga quyidagi belgini qo'ysiz, shu turishi umumiy holatda I deb o'qiladi. Tushunarli mana shu holatda. Buni ikkinchi holati ham bor. Yana shu 3 ta katak olib, ikkitasini belgilab olasizda, bitta o'zini cho'p qo'yasizda, hamda tagiga quyidagi belgini qo'ysangiz, bu ham I harfini beradi. Mana bu yerda qo'yda yozib qo'ydim. Qo'yda I harfi 2 xil holatda yoziladi. Xuddiki A ga o'xshab I ham nima ekan? 2 xil holatda yoziladi ekan. Endi U harfini ko'ramiz. U harfi. U harfi ham xuddi shu 3 ta katak olasiz. 3 ta katakdan ikkitasini tepaga ajratib olasiz, hamda bitta uzun cho'p qo'yasizda, quyidagi belgini qo'yasiz. Shu turishi umumiy holatda U deb o'qiladi. Ikkinchi holatda yozilishi ham bor mana. Quyidagi holatda yozasiz, 3 ta katak olasizda, ikkitasini ajratib olasiz, keyin quyidagi belgini qo'yasizda, bu va buni qo'yasiz, xuddi shu U deb o'qiladi. Demak, men qo'yda sifatida yozib qo'ydim. Qo'yda U harfi 2 xil yoziladi. Demak, U harfi ham xuddi shu holatda yoziladi ekan. Keyin bir takrorlab o'tamiz boshidan. Mana bu A harfi edi. A harfi ham 2 xil yozilar ekan. Lekin bu holati Qur'oni Karimda juda ko'p holatda uchrar ekan. Siz o'zingiz agar o'zingizda Qur'on kitobi bo'lsa, shu harfni qidirib ko'rsangiz bo'ladi. Xuddi shu holatda keladi.
Ikkinchisi, ani tushundik, i harfi. I harfi ham ikki xil holatda yozilar ekan, lekin Qur'onda i harfi ham bu holatda keladi. Keyingisi, u harfi. U harfi ham ikki xil holatda yozilar ekan, yo bu holatda. Lekin Qur'onda u harfi bu holatda ko'p keladi. Endi sizga uy vazifa beraman. Uy vazifa. Xo'p. Vazifa. Endi shu 3 ta harfni a, i, u harflarini o'zingiz uyda yozib mashq qilasiz, qarang. Ixtiyoriy 3 ta katak olasiz. 3 ta katak hamda mana shu holatda, birinchi holatdagisini, ikkinchi holatdagisini, birinchi holatdagisini, ikkinchi holatdagisini a harfini yozasiz. Yana 3 ta katak olasizda, teppa ikkitasini belgilab olasiz. Hamda yana i harfini ikki xil holatda yozib chiqasiz bir qator. Keyin 3 ta katak olasizda, ikkitasini tepasini belgilab olib, u harfini ham xuddi shu holatda ko'chirib olish sizdan tavsiya etiladi. Birinchi navbatda bugun o'tgan leksiyamizni albatta ko'chirib olasiz. Keyin esa ushbu uy vazifa, mana uy vazifani ham o'zim yozib ko'rsatib berdim. Sizga osonlik bo'lishi maqsadida xuddi shu holatda yozasiz hamda vazifalarni bizga jo'natsangiz, biz yana tekshirib beramiz. Keyingi darsimiz har doimgidek yana 2 kundan keyin soat 21:00 da bo'ladi.